Assalomu alaykum. Dunyoning har qaysi joylaridagi Sharq Turkiston xalqi va Sharq Turkiston masalasiga ko'ngil bo'layotgan barliq davlatlar diqqatingizga shuni sunmoqchimiz. Xitoy Jahongir hokimiyatining Sharq Turkiston xalqiga qilayotgan zulmlari dunyo miqyosida oshkorlanib, xalqaro inson haqlari munbarlarida kun tartibga kelishi, Xitoy davlatining Uyg'urlar ustidan icra qilayotgan sistemlik yo'qotish jinoyatlarining isbotlari butun dunyoga oshkorlanib, Xitoy kommunist diktatorlarining yuzi to'kilib, davlat ichi va sirtida ishonchini yo'qotayotgan bir paytda har qaysi davlatlarda faoliyat ilib berayotgan bir turkum Sharq Turkiston tashkilotlari yoki bir turkum yakki faoliyat qilguvchi aktiv Sharq Turkistonchi shaxslarning o'z oldiga Tayvandagi Kuomintang partiyasi xodimlari bilan shuningdek har qaysi ellardagi atalmış demokratik Xitoy tashkilotlari va faoliyatchilari bilan Xitoyda kommunizm ag'darilgandan keyingi Jungu va Sharq Turkiston masalasini qanday hal qilish kerak degan tema atrofida suhbat tashkilligi oshkorlanmoqda. Shuningdek surgundagi Sharq Turkiston surgundagi hukumatidan bo'linib chiqib o'zlarini salohiyatli hukumat deb atab olgan bir qism guruhlarmi ba'zi davlatlarning arboblari bilan va vatan millatning taqdiri ustida milliy manfaatimizning ziyonli shaklda so'zlashib xalqimizga boshqacha tushuntirib oldiganligimi o'ttirib chiqmoqda. Biz Sharq Turkiston surgundi hukumati shuni ochiq jakalaymiz-ki, Sharq Turkiston xalqining hayot mamotligi vatanimizni qutqizib, uzil kesil mustaqillikni amalga oshirish bilanla kafolatga ega bo'ladi. Onundan başka her qanday ma'muriy tuzum ustida elib berilgan suhbat va kelishim inovatsiz va bu milliy irodaga qilingan bir xiyonatdir. Hurmat bilan Sharq Turkiston Cumhuriyeti surgundi hukumati rais ishxonasi.